Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim, aziz yurtdoshlarim, hamshaharlarim, aziz bulung'urliklar. Barchangizga Allohning salomi va salomatligi, Allohning rahmati va barakati bo'lsin. Aziz obunachilarim, aziz hamyurtlarim, hamshaharlarim, barchangizni ijtimoiy tarmoqlardan meni nomimga yuborgan tabriknomalaringiz, otkritkalaringiz uchun katta rahmat barchangizga. Qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun juda ham chiroyli otkritkalar jo'natgan ekansizlar, tabriknomalar jo'natgan ekansizlar, chiroyli so'zlar, tabrik so'zlari yozilgan SMS otkritkalar, tabriknomalar. Odnoklassnik va ijtimoiy tarmoqlardan, Facebookdan, Telegramdan ko'p tabriknomalar keldi akkauntlarimga. Barchangizga katta rahmat. Meni shu chet elda yurgan aziz yurtdoshlarim, hamyurtlarim, hamshaharlarim, aziz do'stlarim, barchangizni Alloh o'z panohida, o'z hifzi himoyasida tutsin. Chiroyli tabriklaringiz uchun barchangizga rahmat. Yaxshi go'zal tilaklaringiz o'zlaringizga ham hamroh bo'lsin. Tabriknomalar Amerika Qo'shma Shtatlaridan, Germaniyadan, Janubiy Koreyadan, Ukrainadan, Malayziyadan, Qozog'istondan, Qirg'izistondan, Rossiyadan, SNG davlatlaridan, qo'shni Turkiya davlatlaridan, barcha chet elda yurgan tanish bilishlarimizdan, do'stlarimizdan, hamyurtlarimizdan, obunachilarimizdan tabriklar keldi. Barchangizni tabriklaringiz uchun, qutlovlaringiz uchun katta rahmat. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Aziz obunachilarim, qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun katta rahmat. Kanalimizdan uzoqlashmangizlar. Sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabarov bo'ldim. Rahmat barchangizga.